Tasavvur qiling. Dünya yaratılındı. Dünyanı gül tacı kılıp insan yaratılındı. Akıl verdi. Faraset verdi. Bor ana yo'lingni topfol. Qandoq yashasang yasha. Lekin meni dargohimga kelganda najot topadigan bo'lib kelgin. Jannati bo'lib kelgin. Do'zax haqida o'ylab ham ko'rmagin deb shunda tashavordi. Nima bo'lardi? Kim yo'l topardi? Oyat yo'q, payg'ambar yo'q. Bizlarga ta'limot yo'q. Qandoq qilib yo'l topardik? Qani insonlik? Hali ma'rifat yetmagan joylar bor. U Amazonkalarda hali ham haliga shohshabbalarni pampiri sortida foydalanib yurganlar. Tirik, o'lik farqi yo'q. Qo'liga tushgan narsani yetganlar. Soliha qizimiz bundan 2 yil, 2.5 yil oldin oshqozon va qizil o'ngga tushgan, noma'lum kislota izilmasdan ichib qo'ygan. O'sha kunlari oshxonaga kirganimda yig'lab oyi deb chaqirdi. Chaqirganda kelib qarasam, og'zlari, lablari shishib ketib qoldi. Ko'pirishni boshladi og'zi, qayt qilishni boshladi, shilimshiq qayt qildi. Suv shunaqa qayt qilishni to'xtamadi. Qayt qilavergandan keyin hushidan ketib qoldi. Hushidan ketib qolgandan keyin men qizimni ko'rib o'zim ham hushimdan ketib qoldim. Hozir qo'ldan kelgancha harakat qildik. Qo'limizdagi bor mol-mulkimizni sotib tuzatishga harakat qildik. Doktorga olib bordik, ko'rsatdik, sampida davoladik. 3 marta operatsiya bo'ldi. Turkiyadan kelgan homila stent qo'ydi. Stenti neudachni chiqdi, yaxshi chiqmadi. Qizimizni hozir zudlik bilan Rossiya Federatsiyasida davolatishimiz kerak, chunki uni vaqt juda ham oz qolgan. Boshida har 40 kunda borib ovqat yeyish uchun bujlab kelinardi. Bu kamayib borib 5 kunga tushib qoldi. Hozir har 5 kunda borib ovqat yeyish uchun bujlab kelyotdik. Endi oxirgi marta borganimizda mana burniga shlanka qo'yib beramiz. Bu oxirgisi. Endi bundan buyog'i Rossiyaga olib borishingizga to'g'ri keladi deb tushuntirishdi. Endi hozir bizni muddatimiz oz qoldi. 10-15 kun ichida shu qizimizni Rossiya Federatsiyasiga borib davolatib kelishimiz kerak. Ichidan shu hazm qilish mexanizmini yasab berar ekan shu yerda. Yaxshi insonlar ko'p xalqimizda shu kichkina qizim uchun yordam beradigan, yordam qo'lini cho'zadigan, ayamaydigan yordamini yaxshi insonlar ko'p, men bilaman. İlohim şu bizga shunchalik yordam qo'lini cho'zganligi ilohim Allohim ming barobar qilib qaytarsin. Ikki dunyo saodatini bersin. Hech kim farzandi bilan sinamasin ilohim. Farzandi yo'liga farzandi bersin. Shunaqa ilohim Allohim ko'rib biluvchi zot ajri savobi bor bilaman xudo.